Assalomu alaykum birodarlar, akalar. Mana bugun hafta kuniga dushanba, 12 may 2025. Mana bu ikkinchi partiyamiz, qo'chqorlarimiz. Bu qo'chqorlarimizni ham bo'ylari shunaqami? Qo'chqorlar bo'ylari shunaqa. Kattaroqlari ham bor. 60-70 plyus, ha? 60-70 plyus ekan, akalar. Qo'chqorlarimizni bitta joyga olaman degan akalar bo'lsa, mana chiroylilari bor ekan qo'chqorlarni. 18 dona. 18 dona, mana 18 dona ekan. Her qo'chqor. Qulog'ishlar butun. Qulog'ishlar butun. Albatta qo'chqorlar. Buni ham narxi unaqa qimmat emas, narxlari yengil. Narxi yo'lida ularni ham. Narxlari yo'lida ekan. Narxi nechi pul endi bularni? Ular 2,5dan bo'lsa beraveramiz aka. Mana 2,5dan bo'lsa berib Sizga birinchi yuborishadi. marta qo'y chiqarishim, obunachilarimiz bor. Abduhamid xonni kanalidan ko'rib video qilib qilyapman desalar, 2,5dan beraveramiz. Akalar, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Tez aloqaga chiqinglar. Narx yengil, yengil aka.